Nima odam chiqdi? Yuri. Banan yegim kelyapti. Tur, olib kel. O'ylama, yaxshimi? Yo'q, kulmik yegim kelyapti. O't bacham, olib kel, olib kel. O't. Bo'ylimi, ko'nglingga yaxshimi? Yo'q, kecha tushimga koreyskiy uzum ko'rdim. Katta-katta. O'shandan yegim kelyapti. E, onangga bo'g'ozmikan ya? O't, qayta olib kelsam? Endi bacham, bu ham bir kasofat. To'g'ri, ayb bizadan o'tdi, urdik. Nima so'rasang mana keltirib beraman. Lan, olib keldik mana. Endi bacham, bizlarni kechirda yozib berma. Nima so'rasang qilamiz. Ha? Aniqmi? Ha. Xohlagan narsa. Ha. 100 ming dollar pul. E, man uzr, man kechirasan. Man ana unaqa Nimaga uryapsan mani? 100 ming dollar deding, man ana unaqa. 50 ming dollar. E, bacham, tur, tur, tur. Nazar top, tur. Sani deb ana bu moshini sotdik. Butun umr ana shu velikda yuribmiz ana. To'xta. Hayda. Hayda. Oy, onasini emsin. Hey, hey bacham. Yaxshimisan? Do'pchi yegim kelyapti. Onangni. Yo'qol.